Mamlakatimiz mustaqilligining 30 yilligi bayrami shukuhi kezib yurgan ayni kunlarda xorijda vaqtincha yashab, o'qish va ish faoliyatini olib borayotgan vatandoshlarimiz ham ushbu ayyomni tantana qilishmoqda. Hozirgi lavhamiz Tataristonda bo'lib o'tgan bayram tadbiridan tayyorlangan. Tadbir avvalida O'zbekiston madhiyasi yangradi. Shundan so'ng Toshkent viloyati hokimi o'rinbosari Jamshid Bobojonov so'zga chiqib, hamyurtlarimizni bayram bilan tabrikladi. Tadbir davomida Qozon shahrining metroelektrotrans korxonasi bosh direktori Aydar Abdulhakov poytaxtda faol mehnat qilayotgan bir qancha hamyurtlarimizni faxriy yorliqlar bilan taqdirladi. Birinchi o'rinda katta rahmat prezidentimizga, shunaqa e'tiborlik bergan uchun sizlarga, shu masofaviy yo'llarda ishlaganlarga İlk saat hatta Uzbekistan'da bugünde bulduk. Bayramdan tabrikleyim ben 30 yıllık bilen. Uzbek yoqoshlari sadosida milli raqslar namoyish etildi. Aytish kerakki, bugungi kunda Qozonda 200 mingdan ziyod o'zbeklar istiqomat qiladi. Ularning barchasi bugun quvonchda, chunki vatandan yiroqda vatanning bayramini nishonlash albatta hayajonli. Asli Toshkent viloyatining Qibray tumanidan bo'lgan Bahrom Mahmudjonov salkam 15 yildan beri Qozon shahrida istiqomat qiladi. Shu vaqt oralig'ida ham yurtimiz tadbirkorlik bilan shug'ullanib, Qozonda milliy ruhda bezatilgan Toshkent choyxonasini yo'lga qo'ygan. Tadbir so'ngida milliy hunarmandchilik ishlari namoyishi bo'lib o'tdi va hamyurtlarimiz hamda qozonliklarga o'zbek milliy taomi bo'lgan osh tarqatildi.